Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan 24-son tarbiya koloniyasidamiz va bu yerda bir necha yillardan beri faoliyat yuritayotgan mana shu koloniyaning rahbari Shoira opaning faoliyatlari bilan yaqindan tanishamiz. Salom o'rtoqlar. Assalom. Erkin. Erkin. Kun tartib bo'yicha xizmat faoliyatini davom ettiring. Koloniyamiz ichki hududiga kirdik. O'quv binosi 100 nafar o'quvchiga mo'ljallangan ruhiy zo'riqish, psixologik stress. Vazirlik mahkamasining qaroriga asosan belgilangan me'yorlarda ovqatlar tayyorlanadi. Assalomu alaykum Shoira opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shoira opa, tarbiya koloniyasiga kirib kelishimiz bilan chiroyli bir daraxtlar, o'zgacha bir ko'k berib turibdi tarbiya koloniyasida va bu yerda biz xodimlarni ko'rmoqdamiz. Bular saf tortganini nima maqsadda? Har kunimiz ertalabki xizmat oldi yo'riqnomadan boshlanadi. Koloniya rahbari sifatida shaxsan ertalabki yo'riqnoma o'tkazaman. Hozir shu jarayonga kirishamiz. Mayli, biz vaziyatni kuzatamiz. Marhamat. Shaxs tarkibi tekislan. Roslan. Tekislanish o'rtaga. O'rtoq podpolkovnik, koloniya shaxs tarkibi ertalabki yo'riqnoma o'tkazish uchun saflantirildi. Sababsiz ishga kelmagan xodim yo'q. Axborot beruvchi mayor Rahmatov. Salom o'rtoqlar. Assalom. O'zbekiston Respublikasi madhiyasini kuylashga kirishilsin. Koloniya shaxs tarkibi saf ko'rigi o'tkazishga tayyorlan. Birinchi ringga oldinga 4 qadam, qadam bos. Ortga. Do'stlar, tekislash o'nga. İçki İşlər Vazirliyi huzurudagi jazo ijrochi departamentining 1-chi mintaqaviy hudud 24-son tarbiya koloniyasi ichki hududiga sizni taklif qilib, jazo muddatini o'tayotgan tarbiyalanuvchilar bilan ish faoliyatimni tanishtirmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Koloniyamiz ichki hududiga kirdik. Tarbiya koloniyasi 1972 yilda tashkil topilgan bo'lib, bu yerda asosan tarbiyalanuvchilar sodir etgan jinoyati uchun 14 yoshdan 18 yoshgacha jazo muddatini o'taydilar. O'rta podpolkovnik, kun davomida hech qanday ko'ngilsiz hodisa ro'y bermadi. Smena boshlig'i mayor Ashirov. Erkin. Kun tartibi bo'yicha davom etaveraman. Bu yerda tarbiyalanuvchilar uchun qanday sharoitlar yaratilgan? Shular haqida gapirsangiz. Hozir ko'rib turganingizdek, bu ichki hudud tarbiyalanuvchilar uchun barcha zaruriy shart-sharoitlar yaratilgan. Masalan, ota-onasi bilan uchrashish uchun uzoq va qisqa muddatli uchrashuv xonalari, tadbirlarda ishtirok etish uchun madaniyat saroyi, kasb egallash uchun kasb-hunar markazi va shuningdek umumta'lim ta'lim olishlari uchun maktab binosi mavjud. Shuningdek, yotoqxona, tibbiyot bo'limi,
oshxona va sport maydoni. Ko'rib turganingizdek, o'quv binosi 100 nafar o'quvchiga mo'ljallangan, barcha zaruriy jihozlar bilan ta'minlangan. Masalan, tarbiyaviy ahamiyatga ega shiorlar qolganini ichkarida ko'zingiz bilan ko'rganingiz ma'qul. Marhamat. Kunning birinchi yarmida tarbiyalanuvchilarimiz maktabga jalb qilinadi o'qishga. Kunning ikkinchi yarmida kasb hunar markaziga jalb qilinadi o'qishga. Ko'rib turganingizdek, hozir mana dars jarayoni qizg'in ketmoqda. Dars jarayoniga xalaqit qilmaymiz, sababi bular bilim olish bilan band. Undan tashqari ukrainlar, qirg'izlar, mongollar va boshqa millat vakillarini ham uchrashimiz mumkin. Yana Qozog'iston Respublikasi 5 ta mamlakatda nima ekan? Chegara. Ruhiy zo'riqish, psixologik stress, joniga qasd qilish, sog'lig'iga qasd qilish bilan salbiy holatlarni oldini olish maqsadida har bir koloniyada psixolog xonasi tashkil etilgandek, bu koloniyada psixolog xonasi mavjud. Ko'rib turganingizdek, mana mana shu psixolog xonasi barcha zaruriy jihozlari bor. Hozir ko'rib turganingizdek, ushbu jarayon kechmoqda. Bularga ham xalaqit qilmaymiz. Bu yerda endi misol uchun tarbiyalanuvchilarni qay tarzda psixologik nuqtai nazardan ularga ta'sir chorasi ko'riladi? Masalan, treninglar o'tkaziladimi? Albatta, treninglar o'tkaziladi, psixologik testlar o'tkaziladi. O'yin ravishida, mana ko'rib turganingizdek, o'yin ravishida rasm chizish jarayoni, art terapiyalar, har xil mashg'ulotlar o'tkaziladi. Guruh shaklida, yakka tartibda o'tkaziladi. Shahrizod, ko'rib turganingizdek, zamonaviy kutubxonamiz barcha jihozlar bilan qaytadan ta'minlangan. Kutubxonamizda jami 5000 ga yaqin adabiyotlar mavjud. Tarbiyalanuvchilar o'zini ustida ishlashi, bilimini oshirishi, ma'naviy mukammal yetuk inson bo'lishi uchun barcha kitoblar bilan ta'minlangan. O'zlarini qiziqtirgan kitoblar bilan bemalol o'qish uchun sharoitlar yaratilgan. Xohlasa bu yerga kelib o'qiydi, xohlasa o'z yashash joyiga olib ketib o'qishi mumkin, yotoqxonasiga, ya'ni kunning xohlagan paytida, istagan vaqtida kelib kitobini tanlab olib ketishi mumkin, cheklovlar mavjud emas. Sport tarbiyaning bir usuli bo'lgani sababli tarbiyalanuvchilar sport uchun alohida e'tibor qaratilgan. Ko'rib turganingizdek, futbol maydoni, sport sport bilan shug'ullanish uchun barcha jihozlar mavjud. Bu bino esa tarbiyalanuvchi uchun mo'ljallangan yotoqxona. Yotoqxonamiz o'z ichiga mustaqil tayyorgarlik xonasi, kitob o'qish, mutolaa qilish, ma'rifat xonasi, dam olish xonasi va kerakli xonalar bilan jihozlangan. 2019-yil qayta rekonstruksiyadan chiqqan, respublikada yagona Kubrick sistemasi barpo etilgan turkum. Har bitta xonada 6tadan tarbiyalanuvchi joylashgan. Har birining o'zini yotoq joyi, o'zini buyumlari turadigan jihozlari mavjud. Har bir turkumda turkum boshlig'i va tarbiyachisi mavjud. Ular barcha shu tarbiyaviy ishlarni tashkil qilishdi, muammosini hal qilishdi, tarbiyaviy ahamiyat bo'lgan barcha tadbirlarda faol ishtirok etadilar. Shahrizod, bu esa ma'rifat xonasi. Tarbiyalanuvchilar uchun kitob o'qish uchun barcha sharoitlar, keyin prezidentimizning 5 muhim tashabbusi aks ettirilgan ko'rgazmali tashviqot. Televizor ko'rish uchun sharoit. Shuningdek, hozirgi kunda audio kitob eshitish uchun barcha sharoitlar mavjud. Shahrizod, bu xona esa tarbiyalanuvchilar uchun mo'ljallangan kiyim saqlash, kiyimni almashtirish, dazmol qilish, o'zini sarishta tutishni o'rganish uchun mo'ljallangan xona. Barcha shkafda tarbiyalanuvchining familiya ismi yozilgan, uning shaxsiy buyumlari saqlanadi. Bu ham bir nafosatli tarbiyaga kiradi, ozoda va toza yurishni o'rgatadi.
Vazirlik mahkemasining qaroriga asosan belgilangan me'yorlarda ovqatlar tayyorlanadi. Bugun masalan, birinchi ovqatimizga mana mosh xordi. Ikkinchi ovqatimizga mana kartoshkali gulash. Salatli noni. Hozir tarbiyalanuvchilar maktabdan chiqqandan so'ng oshxonaga tushligi kelishadi. Ma'naviyat va ma'rifat xonasi. Bu yerda vatanparvarlik burchagi aks ettirilgan muhtaram prezidentimiz ichki ishlar organlari xodimlari oldiga qo'ygan vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiorida barcha ishlarimiz tashkil etamiz. Ko'rib turganingizdek, xizmat vazifasi bajarishda o'rnak bo'lgan xodimlar rasmlari, davlat mukofotiga sazovor bo'lgan xodimlar rasmlari aks ettirilgan, urush qatnashchilari faxriylari, O'zbekiston Respublikasi davlat mukofotlari aks ettirilgan ko'rgazmali tashviqotli. Albatta bu qilingan ishlar hammasi yosh avlod, ishga yangi kirgan avlod uchun motivatsiya bo'lishi uchun, sadoqat bilan xizmat qilishi uchun tashkil qilingan. Bu joy 300 odamga mo'ljallangan bo'lib, hamkor tashkilotlar bilan, yuqori turuvchi tashkilotlar bilan, sud, prokuratura organlari bilan hamkorlikda tadbirlar o'tkaziladi. Tabrik alunamiz boshlig'i podpolkovnik Shoir Adilovga, boshlig'imizga bizga yaratib bergan shart-sharoitlariga o'tgan mehribonliklariga, onamiz o'rnida ona bo'lib kelyaptilar. O'qishimizgacha, yeb icharimizni, yotoqxonamizni, televizor ko'ramizni, hammasiga sharoit qilib, suvlarni, suv kiyimlarni berib, onamizga o'xshab hamxo'rlik qilayotganlarga kattadan katta rahmat demoqchiman. Ular oqim bo'lib yaxshi inson, bizga yaxshi bo'llaring, umr boshqa yomon yo'lga kirmalaring. Ota-onang kutyapti deb o'rgatadilar. Kun tartibi bo'yicha xodimlar o'rtasida hozir jismoniy tayyorgarlik va sport mashg'ulotlari tashkil etilgan. Albatta bu tadbirlar xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida yetarlicha tashkil qilingan. Marhamat, hozir sizni sport maydoniga taklif qilsam. Sport maydonimizda barcha sport bilan shug'ullanish uchun sharoitlar yaratilgan. Workout maydoni, voleybol maydonchasi, mana sport turining futbol bilan o'ynash uchun ham sharoit yaratilgan. Hozir ko'rib turganingizdek, xodimlar jismonan yengil mashg'ulotlarni bajarishadi. Tarbiya koloniyasida tarbiyalanuvchilarni ularga qilingan sharoitlarni biz o'rgandik, siz bilan ko'rdik, guvoh bo'ldik. Endi ma'muriy bino, ya'ni kim xodimlarning ishlashi uchun, ularni xizmat faoliyatini o'tash uchun qanday sharoitlar yaratilgan? Shular haqida gapirib bersangiz. Xizmat olib borayotgan shaxsiy tarkib uchun ham juda ham ko'p sharoitlar yaratilgan. Bunga misolni keltirsa bo'ladi. Ma'muriy binoni qayta ta'mirlanishi, moddiy texnika bazasi tubdan yangilanishi, dam olish va xizmat qilish uchun xonalarni ta'minlanganligi, xodimlarni bilim saviyasini oshirish uchun alohida ma'rifatxona, ular uchun alohida kutubxona tashkil etilganligini ta'kidlash joiz. Tarbiya koloniyada asosiy vazifani tarbiya ishlar bo'limi, tartibot bo'limi, tezkor bo'limi, maxsus hisob guruhi, tibbiyot bo'limi moddiy ta'minot, moddiy texnika ta'minot bo'limi tomonidan tashkillashtiriladi. Asosiy qismini shu xodimlar tashkil qilib, o'z faoliyatini barcha xizmat qilayotgan xodimlar inson qadri uchun shiori ostida o'z xizmat vazifasini bajaradi. Shuningdek, shaxsiy tarkib, ya'ni xodimlarni uyiga borib, ularni yashash sharoitlari, moddiy ta'minoti,
oilaviy ahvoli, muammosi bor xodimlar muammosi mavjudligi o'rganiladi. Bundan tashqari ijarada yashovchi xodimlarimiz bor, ularni ham shart-sharoit o'rganilib, o'z vaqtida moddiy yordam berilib, ko'rsatilib kelinmoqda. Shuhrat opa, mana xizmatingizni ko'rdik. Mashaqqatli va sharafli xizmat egasisiz. Shu xizmatingiz bilan bir qatorda albatta oilani ham eplash mas'uliyati zimmangizda bor. Oilangiz haqida gapirsangiz va har ikkita tomondan aravasini tortish qanday bo'lyapti, shular xususida aytib o'tsangiz. Oilaliman, 4 nafar farzandim bor. Shu xizmatdagi qiyinchiliklarni o'tib yengib o'tishga birinchi o'rinda ota-onamga rahmat demoqchiman. O'z navbatida turmush o'rtog'im qo'llab-quvvatlamaganlarida unaqa darajaga yetishmasdim. Barcha tomondan farzandlarim va turmush o'rtog'im yordami bilan shu sharafli va qiyin, mashaqqatli ishim menga og'ir tuyulmaydi. Agarda yana shunaqa imkoniyat bo'lib, hayotingni boshqatdan kechasanmi, nima kasb tanlagan bo'larding deb so'rashganda, albatta shu kasb tanlagan bo'lardim. Bunga sabab? Bunga sabab vatanimni sevishim, o'z kasbimni sevishim va qilayotgan ishimdan huzur topayotganim sabab deb bilaman. Chunki har bir tarbiyalanib, bu yerdan ozodlikka chiqqan tarbiyalanuvchini, ota-onasini ko'zidagi ko'rgan quvonchi, har bitta g'alabasi uchun eshitilgan rahmatim menga yanada kuch va shijoat bag'ishlaydi.